Ravilər hadis ilmini ustazları rivayet qıladılar. Hazreti Umar ibn Xattab radiyallahu anhu Makka-i Mukarramaga tamam Madinadan safarga çıkkan ekanlar. Şaharga yaqinlashib qolganda nihoyatda qattiq qorong'i bir joyda qolishgan ekan. Bir vaqtida shitir-shitir ovozlar eshitilib qopti. Qarasa bir cho'pon ko'p qo'ylarni haydab kelyapti. O'zining boqib yurgan qo'ylarini haydab kelayotgan ekan. So'rashibdi. Keyin Hazrati Umar aytibdiki, qo'ylaringdan bittasini bizga sot, debdilar. Haligi cho'pon man qulman debdi. Man qulman degani qo'y meniki emas, xo'jayinimniki, man boqib yuribman, meni haqqim yo'q qo'y sotishga. Hazrati Umar aytdilarki, sinash uchun nima der ekan deb, xo'jayiningga bo'ri yeb ketdi deb qo'yasan, debdilar. Haqiqatan qorong'i, hech kim yo'q. Bittasini sotib, pulni kissasiga solsa-yu, ertaga xo'jayinga bitta qo'yini bo'ri olib qochdi kechasi desa, kim uni izlab topadi? Lekin haligi qul Hazrati Umar xo'jayiningga bo'ri yeb ketdi deb qo'yarsan deyishi bilan Alloh qayerda dedi. Ayni Alloh dedi. Shunda Hazrati Umar jim qoldilar. Tan berdilar haliginga. U qo'yini haydab ketdi. Ravi aytadiki, ertasiga Hazrati Umar turib namoz o'qigandan keyin birinchi qilgan ishlari o'sha qulni topish bo'ldi dedi. Izlab topdilarda egasiga aytdi, "Necha pul so'raysan, men shuni hozir sotib olib ozod qilaman" dedi. U aytganini berib, qulni ozod qildilar. Keyin qulga aytdi, "Ey bola, sen dedi, bir og'iz gaping uchun bu dunyoda ozod bo'lding. Alloh xohlasa shu gaping uchun u dunyoda ham ozod bo'lasan" dedi. Allohning muroqobasini sezish ana shu darajada. Qorong'i kechaning ichida bepoyon cho'lning o'rtasida hech kim ko'rmaydigan joyda bir qora qul haligacha nomini birov bilmaydi. Otasi kim, onasi kim bilmaydi, xo'jayini kim bilmaydi, lekin tarixga kirdi. Bu dunyoda bir og'iz muroqoba so'zi aynalloh degani uchun ozod bo'ldi. Va Hazrati Umarni bashoratiki, oxiratda ham ajab emaski, do'zaxdan ozod bo'lsa.